Germaniyaning Bavariya klubi jahon chempionatidan so'ng futbolchi Musiala bilan shartnomasini 2026 yilgacha uzaytirmoqchi. Italiyaning Milan klubi qishki transferlar oynasida Hakim Ziyechni jaraga olmoqchi. Hamyurtimiz Igor Sergeyev faoliyatini Rossiyada davom ettirishi mumkin. Kylian Mbappe joriy mavsumda Fransiya chempionatida 12 gol, Chempionlar Ligasida 7 jahon chempionatida 5 gol urishga erishdi. Videomiz yoqqan bo'lsa obuna tugmachasini hamda bitta like bosib qo'ying. Qo'ng'iroqchani ham ustiga bosib qo'ying, chunki u yangiliklar o'tkazib yubormaydi.